Kompyuter sotib olayotganda nimalarga e'tibor berish kerak? Qanday kompyuterda ham o'yin o'ynab, ham ish uchun ishlatish mumkin? Zamonaviy kompyuter qanaqa bo'ladi? Bugun sizlar bilan mana shu savollarga javob topamiz. Xullas salom. Bu Texnoplov, men Fariz Abduraimovman. Sadi. Boss. Mayqir. Mayqir yaxshilab qara. Laptop yaxshi, lekin PK qila oladigan narsalarni laptop qila olmaydi. Masalan, sen oylab turgan mavz kelaman. So'nggi kunlarda kompyuter bozorida variant ko'pligidan qaysi kompyuterni tanlashni bilmay bosh qotib qoladi to'g'risi. Xo'sh, shunday paytda nima qilish kerak? Qanday kompyuter sotib olish kerak? Avvalo, sizga uzoq muddat xizmat qiladigan kompyuter olishni maslahat bergan bo'lardim. Barchamizga ma'lumki, bugungi kunda o'zi har kuni yangi narsalar chiqib kelmoqda. Yangilanishlar keladi va kompyuterimiz qotishni boshlaydi. Va hattoki 3-4 oy oldin olingan kompyuter ham bugungi kunga kelib, vazifani bajarishga qiynalib qoladi. Bu holat sizga ham tanish ko'rindimi? Aynan mana shuning uchun kompyuterni birdaniga kuchlisidan olish lozim. Men esa bugun sizlarni mana bu monster bilan tanishtirmoqchiman. Eng yangi 13-avlod Intel protsessorlari va hamma ishlarni bajara olish uchun Nvidia GeForce RTX 4000 seriyali grafik kartalar bilan jihozlangan. 18 dyumli ajoyib display, 240 Hz yangilanish tezligiga ega ROG Strix G18 2023-yil noutbuki. Sizlarni ko'p kuttirmasdan o'zimga eng yoqqan bir funksiyasi haqida aytib bermoqchiman. Laptopingcha qanchalik kuchli bo'lmasin, Blender kabi dasturlarni baribir ishlata olmaydi. Mana bu Blender va bu mening loyiham. Bor, o'ylab turgan, men abzorim avvali kursda mahal baribir. Bekaligini isbotlayman ham. Nima haqida gaplashayotgandik? Ha, bu laptopning menga eng yoqqan tomonlaridan biri bu laptop optimal issiqlikni boshqarish uchun Trifan texnologiyasi, ventilyatorlar va Conductanet Extreme suyuq metalga ega innovatsion sovutish tizimiga ega. Bu sovutish tizimi o'zi nima deb so'raydigan bo'lsangiz, hozir tushuntiraman. Conductanet Extreme suyuq metal protsessor va sovutgich, ya'ni cooler o'rtasidagi issiqlik uzatilishini yaxshilash uchun ishlatiladigan mahsulot. Bu juda yuqori issiqlik o'tkazuvchanligiga ega bo'lgan termal birikmaning bir turi bo'lib, u issiqlikni protsessordan samarali ravishda uzatishi va uning haroratini pasaytirishi mumkinligini anglatadi. Pingvin? Ne unaq kiyim olding? Sen bir yaq kelgin? Ushlamadimmi? Conductanet Extreme suyuq metal boshqa termal birikmalardan farq qiladi. Chunki u xona haroratida suyuq bo'lgan galiy va indiy metallardan yasalgan. Bu esa termal qarshilikni kamaytiradi va sovutish orqali ish faoliyatini oshirishga yordam beradi. O'yin noutbuklari yoki overclock qilingan protsessorlar kabi juda yuqori quvvat talab qiladigan ilovalar yoki o'yinlar uchun mos keladi. Masalan, Blender uchun. Ana endi davom ettirsak. Laptopni ichki qismiga to'xtaladigan bo'lsak, ROG Strix G18 noutbuki yuqori darajadagi so'nggi 13-avlod Intel Core i9 13980HX protsessoriga ega. Va bu protsessor nima qila olishini bilish uchun biz hozir uni nagrujat qilamiz. Nagrujat. O'zbekchasi nima bo'ladi? Nagrujat. Qiynaymiz. Qiynaymiz. Qiynaymiz.
Kuchli protsessordan tashqari bu laptop Nvidia GeForce RTX 4070 grafik kartasiga ega. 4070. Dahshat. Bu esa siz bu laptopda hozirda chiqqan eng kuchli AAA o'yinlarni o'ynashingiz mumkin degani. Video kartaning boshqa jihatlari haqida gaplashadigan bo'lsak, silliqlash texnologiyasiga yetib kelamiz. Silliqlash texnologiyasi. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, kuchi sal kamroq bo'lgan laptoplarda yoki kompyuterlarda uchta jismlarning chetlari zinacha bo'lib qoladi. Ana shu zinachalarni silliqlash uchun Nvidia GeForce RTX video kartalarida agarda ushbu texnologiyani yoqib qo'yadigan bo'lsangiz, DLSS texnologiyasi bilan ishlay oladigan o'yinlarda nafaqat jismlar silliqlashadi, balki FPS ham oshadi. Bu qanday ishlaydi desangiz, DLSS texnologiyasi bilan ishlay oladigan o'yin ishlab chiqaruvchilari o'yin bazasiga oldindan o'yindagi hamma kadrlarni 16K sifatda joylab qo'yishadi. Keyin esa RTX video kartasi ushbu kadrlarni 16K'lik rasmlarini ma'lumotini ishlatib, sizning ko'z oldingizda paydo bo'ladigan detallarni yaxshilatadi. Ya'ni sizni kompyuteringizni qiynab, 16K'lik rasmlarni butunlay chiqarmasdan, shunchaki ulardan shpargalka sifatida foydalanadi va sizning ko'z oldingizdagi kadrni unga o'xshatib bergani harakat qiladi. Ushbu texnologiyani 200 dan ortiq o'yinlar va ilovalar ishlata oladi. Masalan, Call of Duty'ning ancha-muncha seriyalari. Endi agarda video karta ichidagi o'yinlarning haqiqiyligiga javob beradigan texnologiya haqida gaplashadigan bo'lsak, GeForce'ning aynan RTX seriyalarida ray tracing, ya'ni nurlarni trassirovkasi paydo bo'lgan. Oldin RTX paydo bo'lishidan avval o'yin ichidagi har bir jismga tushadigan chiroq va soya alohida chizilib chiqar edi va o'sha jismlar bir-biriga qanday ta'sir qilishi inobatga olinmas edi. Ray tracing esa nihoyat tabiiy fizika qonunlari bo'yicha chiroqni o'yin ichidagi narsalarga tushishini ta'minlab berdi. Bu qanday ishlaydi? Har bir jismning chiroq va nurini chizib o'tirish o'rniga bizning tarafimizdan sahnaga bitta nur yuboriladi va ushbu nur qanday tepalikka tegishiga qarab boshqa jismlarga qanday tushishi hal qilinadi. Bu texnologiyani deb o'yinlardagi suv va tutun haqiqiydek ko'rinadi. Agar endi raqamlar haqida gapiradigan bo'lsak, o'yinlar va ijodkorlik uchun DLSS 3 va Reflex texnologiyalarini qo'llab-quvvatlaydigan o'yinlar yoki ilovalar soni haqida gapirishimiz mumkin. Nvidia DLSS bilan 330 dan ko'p yangi o'yinlar, DLSS 3 bilan esa 50 ga yaqin o'yinlar, Nvidia Reflex bilan 80 ga yaqin o'yinlar, ayniqsa yaqinda chiqqan CS 2 o'yini. Buni yaxshiroq tushunish uchun Nvidia Reflex yoqilgan payt siz qanday tezlikka ega bo'lishingizni shunchaki tomosha qiling. Bundan tashqari Nvidia AI ga asoslangan eksklyuziv ilovalar va AV1 oqimlari, Nvidia Broadcast, Canvas va Omniverse. Mana bu Cyberpunk va bu o'yinda laptopimiz mana shunday ko'rsatkichlarni chiqarib berdi. Xotirasi qancha? 4 ta 5 ta katta o'yin o'rnatgandan keyin xotirasi to'lib qolmaydimi demasligingiz uchun aytib o'taman. Yo'q, tugab qolmaydi, chunki bu yerda 1 terabaytlik SSD xotira mavjud. 2023-yilgi Strix noutbuklari 16 dyumli yoki 18 dyumli 16 ga 10 nisbatli displeylar bilan ta'minlangan va seriyadagi har bir model ko'pchilik o'yin noutbuklaridan ustun bo'lgan ROG Nebula display bilan ta'minlangan. O'yin o'ynayotganingizda sizga tez suratdagi harakatlaringizga mos display kerak bo'ladi. Siz esa albatta yaxshi tasvirlarni taqdim qila oladigan displeyni tanlaysiz. ROG Nebula bu tezlik, yorqinlik va ranglarning aniqligi bo'yicha barcha talablarga javob beradigan eng yaxshi o'yin displeylaridan. Deyarli har bir ROG Nebula displeyli laptop 240 yangilanish tezligiga va 3 millisekund yoki undan kamroq javob vaqtiga ega bo'lib, kadrlarni sizga uzilishlarsiz yuqori sifatda uzatishni ta'minlaydi. Xullas, ROG Strix G18 kuchli va ko'p qirrali o'yin noutbuklari bo'lib, siz ularda har qanday vazifani bajara olasiz. U sizga ishlash, display sifati, sovutish samaradorligi va dizayn qobiliyatining chiroyli kombinatsiyasini taklif qiladi desam bo'ladi. Ular sizning byudjetingizga mos keladigan turli xil konfiguratsiyalarda mavjud. Bu kuchli mashinaning narxi esa 1177 ta osh narxiga teng. Sifatli narsaning narxi qimmat bo'ladi va og'irligi ham shunga yarasha. Mana shunaqa gaplar texnoshpazlar. Bugungi monster haqida sizlarga barcha ma'lumotlarni berdim deb o'ylayman. Siz esa izohlarda o'z fikringizni yozib qoldirishni unutmang. Like bosing, obuna bo'ling, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Backstage zamonaviy kompyuter o'zi qanaqa bo'ladi?
Bugün sizler bilen bana şu savollarga cevap topam. Bugün sizler bilen bana şu savollarga cevap veramiz. Xullas salom. Bu. Mana qara. Laptop yaxshi, lekin PK qiladi. Backstage. Mana qara. PK yangilanishlar keladi va 3-4 oy oldin ol. Hozirgi vazifalarni qiynalib bajarishi mumkin. Yo'q, nihoyat. Bu holat sizga ham tanish ko'rin. Unboxing. Birovga. Bu esa termal Conductnet Extreme o'yin noutbuklari yoki overclock. Conductnet Extreme xotirasi kattaligi qancha? 4-5 ta katta o'yin yozgandan keyin xotirasi to'lib qo'yman. Да, это такое место, типа я должен был сказать нагружать каламус, нагружать мой болода, и там взъет, наверное, на твоем месте должен был сидеть и сказать кинаймус. У тебя нативно получилось, чё?